Assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan Umarbek Mnemonika 60 soniya ichidan. Bugun sizlarga ajoyib mnemoatlet Alex Malin haqida gapirib beraman. Ushbu inson 1992-yili 3-mart sanasida Amerikaning New Jersey shtatida tavallud topadi. U Oxford o'rta maktabi ta'sir olgandan so'ng Hopkins universitetida biotibbiyot va amaliy matematika yo'nalishlarida ta'sir oladi. 2019-yilda u doktorlik dissertatsiyasini Mississippi shtatidagi universitetda yoqlaydi. Uning mnemonikadagi natijalari quyidagicha bo'lib, u 3 karra jahon chempioni, nafaqat 3 karra, ketma-ket 2015, 2016 va 2017-yildagi jahon chempioni hisoblanadi. U 2016-yildan 2019-yilgacha IM chempionatidagi eng yuqori reyting bilan birinchilikni qo'lgida ushlab turgan. Undan tashqari u Memory League saytida o'tkazilgan 12-chi tur o'yinlarining sovrindori, birinchi o'rni hisoblanadi. U o'z rafiqasi Kitty Jane bilan birgalikda xotira najotkor tashkilotini yurg'izadi va bu tashkilot orqali ko'plab insonlarga xayriya ishlari va o'z ustilarida ishlashlariga ko'maklashadi. Uning natijalariga bir ro'v nazar tashlasak, u bitta D karta, ya'ni 52 kartani ketma-ketlikda 20 soniyadan tez eslab qolgan birinchi insonlardan biri hisoblandi. Undan tashqari, u 1 soat ichida 3000 dan ortiq 2 xonali raqamlarni eslab qolgan birinchi amerikalik insondir. Ushbu inson haqida ma'lumotlar juda ham ko'p. Agarda bu ma'lumotlar sizni qiziqtirsa, albatta yangi ma'lumotlarni keyingi qismlarimizda aytib boramiz. Ko'rishguncha, salomat bo'ling.